AQSh va O'zbekiston qayta tiklanadigan energiya manbalarini birgalikda tatbiq etadi. AQSh hukumati O'zbekiston hukumati bilan hamkorlikda Markaziy Osiyo mamlakatlariga sof, samarali, kamxarj bo'lgan qayta tiklanadigan energiya manbalarini joriy etishni jadallashtirishga yordam beruvchi dasturni ishga tushirdi. AQSh Xalqaro taraqqiyot agentligi tomonidan moliyalashtirilgan kelajak energiyasi dasturi ushbu sohadagi siyosiy, normativ huquqiy, texnik va moliyaviy to'siqlarni bartaraf etish hamda mintaqada toza energiyaga investitsiyalar kiritish muhitini takomillashtirish maqsadida milliy hukumatlarga ko'mak beradi va donorlar hamda boshqa muhim manfaatdor tomonlar bilan yaqindan hamkorlik qilishni ko'zda tutadi. O'zbekiston hukumati qayta tiklanadigan energiya manbalarini joriy etishni 2017-2021 yillar uchun mo'ljallangan O'zbekiston rivojlanishining 5 ta ustuvor yo'nalishlari bo'yicha harakatlar strategiyasi doirasida ustuvor yo'nalish deb belgiladi. Dasturning ishga tushishiga bag'ishlangan marosim Markaziy Osiyoda qayta tiklanadigan energiya manbalarini qo'llash orqali elektr energiya sektorini rivojlantirish mavzusi ostidagi 2 kunlik xalqaro konferensiyasini ochib berdi. Konferensiyada ishtirok etish uchun Qozog'iston, O'zbekiston, Tojikiston va Qirg'iziston respublikalaridan olimlar, akademiklar va nodavlat notijorat tashkilotlari tadqiqot markazlari va institutlari vakillari kelib, qayta tiklanadigan energetika sohasidagi ilg'or texnologiyalar va amaliyotlarga oid yangiliklar bilan tanishdilar va o'z fikr-mulohazalari bilan o'rtoqlashdilar.